turumuzu başlayıb olduq. Nə məxəldik? Ən əsas hissəsi birinci Matinski platanı qoyub aldıq. Matinski platanı qoyuşdan aldım. Korpusuna prosesor və kulleri taxdıq, joyladıq. Birinci bu korpusuna blok titaniyanı taxdıq. Blok titaniyanı taxqandan kən kabellərini korpusu ortasına verdik. Çünki kabel management qılışımız gərək kabellərini taxlab çıxış gərək doğru. Joylab nə qıldıq kən hard disk bilan SSD-ni taxdıq. Endi hamasını kabelini qana qıb ulab çıxılganını göstərib verəm. Bu da korpusdagi bitta fan deyiladi. Ventilyatorni materinskiy platoga ulandim. 1. Keyin blok pitaniyadan bitta kabel keladi. Bu materinskiy platoga 2. Protsessor kulerini materinskiy platoga uladim. 3. 2 ta operatsion pamyatni taqdim. 4. Korpusda yana old tarafdagi 2 kulerni ventilyatori bittasini bu yoqqa taqdim. Bittasini bu yoqqa taqdim. O'zi fan deb yozib qo'ygan bo'ladi. O'sha fanlarga taqamiz buni, buni ham. Keyin asosiy blok pitaniyadan kelgan 24 tali tok razyom bo'ladi. O'shani materinskiy platoga ulaymiz. Bu blok pitaniyadan tok beradi materinskiy platoga. Keyin yana ulangan narsalarimizdan bittasi SSD bilan hard disk qanaqa ulaydik? SSD-da 2 joy bo'ladi o'zi. Bittasi mana materinskiy platoga ulangan bo'ladi. Bittasi blok pitaniyani kabel keladi bu yoqqa. Hard disk ham xuddi shunaqa. Bitta kabel bilan materinskiy platoga ulanadi, bitta blok pitaniyani kabel taqiladi. Bo'ldi, kompyuterimiz yig'ildi, hammasi. Kompyuterimiz endi kabel menejmentini to'g'rilayman. Hozir kabel menejment nima degani? Mana bu lishni kabellarni orqaga bekitamiz. Bu ortib qolgan kabellar. Ha, keyin hozir hali video kartani blok pitaniyaga ulamadim. Video kartani ulayman. Mana orqasi aralash qurilash bo'lib yotibdi. Bu yoqqa bu yoqni hozir chiroyli qilib bog'laymiz. Bog'lash uchun nima kerak bo'ladi bizga? Kabel management uchun mana bunaqa bog'lanadigan plastikli bo'ladi o'zi. Plastiklardan hozir plastiklar bilan mana bu kabellarni akkuratna qilib bog'lab chiqamiz va undan keyin yana ko'rishamiz. Kabellarni hammasini taxlab chiqdim, to'g'rilab, bog'lab, kerakli joyini mana bunaqa lishnilarni bog'lab, sekin loy ichiga bekitib qo'yish kerak. Ne akkuratna bo'lmasligi uchun o'zimizda orqa eshigini yopib qo'yamiz hozir, ko'rinmaydi bunaqa.